Ushbu video sizni biznesingizni raqamlashtirishga, uning moliyaviy modelini olishga va uni raqamlarga asoslangan kompaniyani boshqarishni o'rganishga yordam beradi. Xatik tarzda kompaniyani daromadini qanday oshirishi haqidagi fikrlarni unuting. Moliyaviy model butun biznesni atsifrovka qilib, bloklarga bo'lib tashiydi va natijaga ta'sir qiladigan vositani ko'rsatib beradi. Agar siz kichik va mikro biznes bo'lsangiz va kompaniyangiz moliyaviy modeliga ega bo'lishni istasangiz, unda siz to'g'ri kanalni tanladingiz. Biz moliyani tartibga solamiz, raqamlarni yig'amiz va sof foydani oshirishi uchun boshqaruv qarorlarini topamiz. Mening ismim Solijon va siz mikro biznes kanalidasiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Solijon. Bugun siz bilan biznesi moliyaviy modeli haqida biroz suhbat qilamiz. Va keyin uni qadam-baqadam o'rganib chiqamiz, tuzishni o'rganib chiqamiz. Ushbu video kursi tugatgandan so'ng o'zingizning biznesingiz yoki loyihangizning moliyaviy modelini noldan qanday qilib tuzish bo'yicha asosiy ko'nikmalarga ega bo'lasiz. Sizga qanday ma'lumotlar kerakligini bilasiz. Asta-sekin moliyaviy modelni tuzib, sizning o'zingizning biznesingiz qanday ishlashini tushunib olasiz. Biznesingiz qanday xavf va xatarlarga duch kelyapti, ularni qanday kamaytirish kerakligini bilib olasiz. Avval moliyaviy model nima degan savolga javob olamiz. Moliyaviy model bu kompaniya haqidagi barcha ma'lumotlarni, vaqt, ishlab chiqarish, marketing, buxgalteriya va boshqalarni o'zaro bog'laydigan Excel yoki uning analoglarida tuzilgan hisob-kitoblar va ma'lumotlar jadvali. Tafsilotlarning oxirgi detalizatsiyasi foydalanuvchi, ya'ni siz tomonidan belgilanadi. Moliyaviy model sizga har qanday vaziyat va jarayonlarning kompaniyaning iqtisodiyoti va moliyaviy holatiga ta'sirini rejalashtirish imkonini beradi. Moliyaviy model bu sizni kompaniyangizni yoki loyihangizni raqamli, ya'ni sifrovoy versiyasi desa ham bo'ladi. Aytaylik, do'stingiz sizga bir zo'r foyda qoladigan ish taklif qiladi. Unda tayyor mijoz ham bor. U mijoz 200% marja bilan sizni mahsulotingizni, tovaringizni sotib olishga ham tayyor. Do'stingiz arzon narxda mahsulotni qattan sotib olishni ham biladi. Bir oy ichida ishni o'xshatib, yaxshigina daromad ko'rsa bo'ladi deydi. Ehtimol siz bu loyihaga murakkab hisob-kitoblarsiz sarmoya ham kiritib yuborasiz. Ehtimol natija ham yaxshi bo'ladi va siz yaxshigina daromad ham topasiz. Ammo mijoz faqat 6 oydan keyin to'lashi kerak mumkin bo'lib qolsa-chi? Va shu vaqt ichida sizga zudlik bilan pul kerak bo'lib qolsa-chi? Bu yerda sizga hisob-kitoblar kerak bo'ladi va moliyaviy modellashtirish ko'nikmalari sizga bu masalada yordam beradi. Ushbu oddiy misol shoshilinch investitsiyaviy qaror qanday xavfli bo'lishi mumkinligini ko'rsatib beradi. O'zingizning moliyaviy modelingizni uchun ma'lumotlarni to'plash bosqichida siz bu biznes haqida tasavvurni shakllantirishingiz mumkin. Agar sizga bu loyiha kerak bo'lsa, sizda chuqur moliyaviy tushuncha hosil bo'ladi. Siz uni xavf-xatarlarini ko'tarishi va unga vaqtingizni unga sarflashga tayyormisiz, yo'qmisiz yaqqol ma'lum bo'ladi. Bu ko'plab tadbirkorlar uchun haddan tashqari optimizmini yaxshi davosi deb o'ylayman. Simulyatsiya natijalari Napoleonchi yondashuvga, ya'ni boshlab olsak bo'ldi, u yog'i keyin davom etganda ko'rib olamiz, boshga tushganini ko'z ko'radi degan fikrlaydigan do'stlarimizga ko'proq nima taalluqli. Chuqurroq o'ylab ko'rish kerak to'g'risidagi bir masala bo'ladi. Moliyaviy modellashtirish bu sizning kompaniyangizning mavjud muammolariga yechim izlash degan. Korxonangizning moliyaviy modelini yaratish orqali siz qiyinchiliklar haqida tasavvurga ega bo'lishni boshlaysiz. Siz ma'lum harakatlar hodisalarni biznesning iqtisodiyotiga ta'sirini baholash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Sizga ko'proq pul ishlashga nima to'sqinlik qilayotganini aniqlashingiz mumkin. Qaysi finansirovaniya sizga to'lov shartlarini siz uchun ko'proq qulayligini, foydaliligini bilishingiz mumkin. Ishlab chiqarishni kengaytirish uchun investitsiyalar nimaga olib kelishi mumkin?
Yani misol uchun biznesni mashtablashtirsak natijasida nima bo'ladi degan savollarga javob olsa bo'ladi. Qaysi asosiy 4 ta ko'rsatkichlarni rejalashtiramiz? Birinchisi bu foyda. Bu biznesingiz salomatligini bildiradigan ko'rsatkich. Bu sizni rahbar sifatida ishlarni to'g'ri olib borayotganingiz belgisi. Ikkinchi ko'rsatkich bu собственный капитал. Ya'ni sizni korxonangiz qanchalik boy, nimalari bor. Yana bir ko'rsatkich bu pul mablag'lari. Qancha, qayerda va hokazolar. Ya'ni moliyaviy qiyinchilik xavfi qay holatda. Va oxirgi ko'rsatkichlardan biri bu dividendlar. Sizni korxonangiz pul topyapti, demak sizga o'zingizga foyda chiqarishingiz kerak. Finplan qancha foyda o'zingizga chiqarsangiz, firmangiz qiynalmasdan yana sizga foyda keltirishni davom ettiradi. Endi bir og'iz moliyaviy modelni etaplari haqida ham gapirib o'taman. Birinchi etap bu boshida biz voronka prodaj va tushumni выручкаni rejalashtirib olamiz. Keyin doimiy va o'zgaruvchan xarajatlarni rejalashtirib chiqamiz va operatsion foydani hisoblab olamiz. Ammo bu hali sof foyda, toza sof foyda degani emas. Ungacha hali kreditlar, naloglar agar bo'lsa va amortizatsiyani hisoblab chiqarishimiz kerak bo'ladi. Keyin sof foyda bu hali kassadagi pul degani emas. Aylanma kapital, оборотный капиталni sanashga o'tamiz. Ombordagi zaxiralar, debitorka va kreditorkalarni rejalashtirib, оборотный капиталni ta'sirini umuman olganda biznesga va alohida pul aylanmasiga, DDSga ta'sirini o'rganib olamiz. Va shundagina biz kassadagi pul ko'rsatkichiga yetib olgan bo'lamiz. Va oxirida biz boshqaruv balansini yig'ib, собственный капитал va dividendlarni hisoblab olamiz. Oxir-oqibat bizda tayyor fin model paydo bo'ladi. Buni ruschasiga osonroq buni tushuntirish panel приборов paydo bo'ladi. Shunda biz aniq ko'rib turamiz va prognoz qilib olish imkonimiz bo'ladi. Qaysi ko'rsatkichlarni o'zgartirsak, bizning sof foydamiz ko'payadi. Kassada doimiy ravishda pul yetadi. Nechi kunga nasiyaga molimizni bersak bo'ladi. Nechi kunga pastavshiklar bilan nasiyani kelishsak hisobimizda pul yetib turadi va hokazolarni biladigan bo'lamiz. Biz ushbu videolarda asosiy kurs modellashtirishi boshlang'ich darajasini tuzib olishni maqsad qilib oldik. Ushbu oddiy misollar va hisoblar bilan ko'rishga harakat qilamiz buni. Bu poydevor har qanday murakkablikdagi o'zingizni biznes modelingizni ko'rinishi mumkin bo'lgan poydevor. Hammasi sizga bog'liq. Ushbu kurs shablon emas, bu namuna. Uning maqsadi ma'lumotlar orasidagi o'zaro bog'liqlik mantig'ini ko'rsatish. Keyinchalik siz moliyaviy maqsad qilib qo'ygan nuqtaga yetishsa bo'ladimi yoki unga yetish uchun nima halol beryapti? Ularni biladigan bo'lasiz. Bugunga shu kanalimizga a'zo bo'ling. Qanchalik bu format sizga qulay bo'ldi, kommentariyalarda qoldiringlar. Internetda foydali kontentni tarqalishiga o'z hissangizni qo'shing. Keyingi video mashg'ulotimiz, birinchi video mashg'ulotimiz bu voronka prodaj va tushumni rejalashtiramiz. Salomat bo'linglar. Rahmat.